brides in Atlanta. Tis with the lean, the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the family. Legacy, family. Barchaga salom dostlar, sizler bilan men Prizmer Inman ve bugünkü videoda biz Mortal Kombat oyununun davomini yana oynaymiz. Xullas dostlar, videonu tomosha qilishdan oldin iltimos like bosing, obuna bo'ling ve agar video haqida biror xil fikringiz bo'lsa kommentar yozing. Bunu keyinroq yozsangiz ham bo'ladi. Xullas ketdik. Agar birinchi videoni ko'rmagan bo'lsangiz, oldin u videoni ko'rib, keyin mana bu videoni tomosha qilishingizni tavsiya qilaman. Va yana men reklama tomosha qilib, pulimni ko'paytirdim. Endi esa ko'p gapirmasdan jangni boshlaymiz. Biroz kutamiz. Jang boshlandi do'stlar. Bu meni eng kuchli personajim. Scorpion, juda ham mashhur personaj, uni hamma bilsa kerak. Albatta Mortal Kombat o'yinini o'ynaganlar biladi buni. Urmaya bizni. O'zi badbashar ekan Divora. Hozirgina uni o'ldirdim. Mana buni ham tugatamiz. Bitta Scorpionning o'zi 3ta jangchiga yetadi. Sirli kuchni ishlatamiz. Va tugadi. Well done. Yana yutdik. Ozgina pul berdi, lekin pulimni o'zi juda ko'p. Yana davom etamiz. Bularda ham Scorpion bor ekan, lekin mendagi Scorpion kuchliroq, chunki men o'ynayapman. Chunki dushmanni meni urishiga yo'l qo'ymayapman. Biz juda ham tezkor va chaqqon bo'lishimiz kerak. Wow. Bu ham tez ekan u. Lekin bilmayman nimaga u meni urmadi. Biz ishlatamiz endi sirli kuchni. Mana do'stlar. Jangchini almashtiramiz. Oshtek. Sirli kuchingni ishlat. Urmaya bizni, yaramas bo'lakay. Kuchayib olganmisan? Yana g'alaba qozondik. Keyingi jangchilar yomon emas. Bularga ikkita kuchli personaj bor ekan. Hech qisi yo'q. Dilaymiz. Jackie Briggs. Bu bilan oldin ham jang qilgan edim. Bu ham yaxshi personaj. Lekin o'yinni boshlanishi bo'lgani uchun hamma personajlar biroz sustroq. Shirai Ryu'ga o'zgartiramiz. Narsa o'tadi bu. Yana Scorpion. Urmaya bizni bunaqa qilib. Hurmatli do'stlar, har bir obuna bo'lganingiz bizga foyda keltiradi. Shuning uchun obuna bo'lishni unutmang. Hamda like bosing. Well done. Yana test your might deyapti. Harakat qilamiz do'stlar. Biz juda ham kuchlimiz. Bizda ham Scorpion bor. Maydalab tashadik. Va bizga ko'p pul berdi.
juda ham oson. Endi yana Ermak bilan tushdik. Uning ismi shunaqa. Bu ham yaxshi personaj, lekin biz baribir yutamiz. Bir narsaga e'tibor beringlar, u havoga muallaq turadi. Havoda muallaq turgani bilan ucha olmaydi baribir. Shirayrayu bilan almashtiramiz. Narsasini otadi. Uncha ta'sir qilmadi lekin. Urmaydi bizni. Mana bu urushni boshlaydi yana. Yashil narsalarini chiqaraman o'z ichidan. Zashtasi ham yomon emas ekan. Voh, mana shu daryomonda buni. Qo'shtekka almashtiramiz. Endi esa kuchli zarbasini ishlatadi demoqchi edim. Yana boshladi Ermak. Bitta zarba va ye. Mon kam bor ekan-ku. Ruscha ismi Manax. Hammasini yutib tashladik do'stlar. Chunki biz kuchlimiz. Ha, biz kuchlimiz. Bu jang oson bo'lmaydi shekilli. Chunki bular allaqachon kuchayib bo'lgan, lekin baribir amallaymiz. Shirayrayuga almashtiramiz. Urmaydi bizni. Bizni urayotgan vaqtida urishimiz kerak. O'ldirdimi bizni personajimizni? Hayotda bunaqasi birinchi marta bo'lyapti. Hayotda emas, uyunda. Bu barib muzlab ololmaydi, Sub-Zero'ga o'xshab. Biz esa mana bunday qila olamiz. Bu zarbalarning hech narsa bo'lmaydi. Yaramas qiz. Mana bu keladi yana. Osh tegini chaqiramiz. Osh yeb kelyapti-da bu. Bittada do'stlar, bir mush urdim yiqildi deganlari shu. Bizga pul berishdi yana. Yaxshi. Endi esa katta boshniga keldik. Biroz havo tura olyapman. Yangi personaj sotib olishni vaqti keldi, demak. Yo'q, rahmat kerak emas. Personajlarni do'kondan sotib olamiz. Bizga Joker juda ham qimmatlik qiladi. Uning narxi 10 dollar. Bizga oddiylari ham bo'laveradi. Qani oddiylari? Amana bu yerda edi. Xo'p. 400 soulga kuchli Mortal Kombat 11 personajlari. Mayli. Vau do'stlar, bunaqasini umrimda ochmaganman. Qani sinab ko'ramiz. Davay bo'l. Scarlett'ni versiz zo'r bo'lardi. Wow, Sonya Blade. Yaxshi. Ruh eliksiri. Va level up. Nimaga bizga Sonya Blade'ni berdi, hayronman.
Scarlett'ni bersa zo'rroq bo'lardi. Ha, shunisiga ham shukr. Endi esa mana buni sinovchamiz. Bizga Kiber Sub-Zero'ni bersa juda ham yaxshi bo'lardi. Wow, bunaqasini ham ochmagan edim. Omadimizni sinab ko'ramiz va davay. Wow! Kiber Sub-Zero berdi va nihoyat. Hamda boshqa kartochkalar. Aniqroq kartalar. Wow, biz juda ham kuchaydik do'stlar. Endi Lupoy jangchini bitta zarba bilan yiqita olamiz. Qolgan dushiga nima qilamiz do'stlar? Albatta ularni saqlab qo'yamiz va keyingi janglarda ishlatamiz. Pul bilan sotib olinadigan personajlarni ham ochamiz. Oddiy sandiq. Oddiy Sub-Zero'ni berdi, bu ham yaxshi. Va special upgrade, juda yaxshi. Juda zo'r do'stlar. Endi nima qilamiz, bilasizlarmi? Battle modga kirib, Cat Tower'ga kirib, personajlarimizni almashtiramiz. Xo'sh, bizga Sonya Blade, Sub-Zero va Scorpion kerak. Shunda biz bitta bilan yutamiz. Ana endi zo'r bo'ldi. Yes, Sonya Blade'imizni afti boshqacha edi-ku. Qiziqarli fakt, Sonya Blade bilan Johnny Cage er-xotin. Xotiningni shunaqa urasanmi, Johnny Cage? Qo'lini ishlatamiz. Bittada o'ldi do'stlar. Ko'ryapsizlarmi? Sonya Blade qanaqa kuchli personaj. Cassie Cage esa ularning qizi. Juda zo'r do'stlar. Bunaqasi hali bo'lmagan. Davom etamiz, lekin bir narsaga hayronman. Nimaga bizga mana bu Sonya Blade'ni qo'shib olgan? Hozir bir minut. Ana endi yaxshiroq bo'ldi. Kiber Sub-Zero'ni ham sinab ko'ramiz. Oldin mana buni uramiz. Keyin esa Kiber Sub-Zero'ni olamiz. Wow, juda zo'r. Bunaqangi gold personajlar bilan biz Lupoy odamlarni yuta olamiz. Kiber Sub-Zero ham judayam zo'r ekan. Davom etamiz do'stlar. Biz cheksiz g'alaba qozonyapmiz. Sababi bizda personajlar judayam kuchli. Oldin Sonya Blade bilan. Keyin esa urmaya bizni. Kiber Sub-Zero bilan uramiz. Urmoqchimi bizni? Buyoqqa Kenji. Yuzla tamom o'zi. Yana ermak boshlaydi. Ermak bilan Scorpion zo'r urushadi.
Vur yapsam beni. Bir arka kel. Şaftalı koku. Sen çıkadık çakıp taşlamanı da seni. Nomadga o'xshab qochdi. Yana Sonya Blade'ni chaqiramiz. Hammasini yutib tashladik do'stlar. Juda ham oson va qiziqarli bo'ldi. Well done. Ofarin dedi. Personajımızın küçüğünü sınayımız. Her dönem gidik. Bana bu en küçüğüne yaşlı noktaya borçumuz gerek. Devam etmemiz. İnternet biraz sust bölgen için uzur süreyman. Albatta kotçlarını kesip taşlagan bölemem. Bitti de dostlar. Uru yapsam mı bizni? Me hiç kim bizni uru olmadı diye mokça edin. Yani bu uru yaptı bizni. Oxirgi boss Black Dragon Kano. Juda ham qiyin bo'ladi do'stlar, chunki bu Kano ning eng kuchli qiyofasi mana shu o'yinda. Lekin biz buni baribir yutamiz. Chunki biz 3 kishimiz, bu esa bir o'zi. Yıktı yaptım bizni özüçe. Zaten yomon emas ekan, lekin baribir bizni ura olmasan Kano. Skorpion, sirli kuchingni ishlat. Ana endi esa Sonya Blade jangga kiradi. Sonya Blade'nin aşağıdaki düşmanı bu Kano. Endi esa u fatality qiladi. Wow. Wow, juda ham zo'r fatality bo'ldi. Ajoyib. Juda ham zo'r. Biz g'alaba qozondik. Bizga yana ko'p pul berishdi. Lekin kam dushi berishdi. Ya'ni sov demoqchiman. Bu boshlini, ya'ni towerni tugatdik. Va shu bilan videoni tugatamiz deb aytaman. Katta rahmat do'stlar, tomosha qilganingiz uchun. Videoga like bosishni unutmang va albatta obuna bo'ling. Endi boshlanishiga salpal zerkarli bo'lishi mumkin, lekin sizlarga va'da beramanki, videolarim juda ham zo'r bo'lib ketadi.